Al-Rashid bin Saud. U ismi bilan joyini tez-tez almashtirib turadi. Haqiqiy ismi haligacha ma'lum emas. U ayni damda Kuala Lumpurda ekan. Bu Bahodir Aliyev. Hozir nazoratimizda. Xorijda bir oy oldin bin Saud bilan ko'rishgan. Unga nisbatan dalilimiz yo'q. Hozircha. Nurlan. O'rta Osiyoda jallod nomi bilan tanilgan. U tadbirkor va siyosatchilarni kinnalashga usta. Bu esa Michael. Hamma pullar u orqali o'tadi. Agar kalavani uchun topsak, ilon inidan chiqishga majbur bo'ladi. Ha. Qanday og'ir kunlarni boshdan kechirmadik. Sovet tizimini qulashdan tortib, to dunyo iqtisodiy inqirozigacha. Biznes ishonchga quriladi, Shuhrat Davronovich. Biz doimo siz bilan qalban yaqin bo'lganmiz. Ha. Hammasi uchun rahmat. Sizni Toshkentda kutaman. Kelishdik. Tez orada ko'rishamiz. Safaringiz bexatar bo'lsin. Xayr. Men xorijda ko'p bo'laman. Ish bilan. Hayotimda yutug'im bilan birga kamchiligim ham ko'p. Buni o'zimdan boshqa hech kim bilmaydi va bilishni ham istamayman. Chunki yolg'iz ishlayman. Yolg'iz ovqatlanaman. Yolg'iz yashayman. Sababi meni qayoqqa jo'natishsa ketishga majburman. Ishim shunaqa. Ishimni esa yaxshi ko'raman. Chunki pulni juda ham ko'p to'lashadi. Meni ismim Jamshid. Bular esa meni hamkorlarim. Xush kelibsiz. Uzoq parvoz charchatib qo'ymadimi, janob? Aksincha, rohat oldim. Malayziyaga xush kelibsiz. Sizni janob Yusuf kutmoqda. Marhamat. Rahmat. Seni to'g'ringda ko'p eshitganman. Rejalar qanday? Sizni Qozog'istonda kutishyapti. Bir zamonlar bizning ajdodlarimiz buyuk ipak yo'li orqali yarim dunyoni boshqarishgan. Bizning tomirlarimizda ularning toza qoni oqmoqda. Nihoyat qudratimizni ko'rsatish vaqti keldi. Ha. Biz buyuk hukmdorlar avlodlarimiz.
Lekin o büyüklükten hozir asar ham qolmagan. Men ham shu fikrga qo'shilaman. Bugungi odamga 1000 ta siyosatchidan 1000 so'm puli yaxshi. Gapingizda jon bor. Markaziy Osiyodagi yirik tadbirkorlarni o'zimizga jalb etib, ularni pul bilan ipsiz bog'lab qo'yamiz. Avval iqtisod, keyin siyosat deng. Ha, endi rejam bilan tanishtiraman. Biz juda ham chuqurlashib ketmayapmizmi, shef? Vahima qilma, jama. Bu ishdan latta hidi kelyapti. Kelishuv bunaqa bo'lmagandi-ku. Agar ishni avj oldirib yuborsangiz, qolganini ham olasiz. Ikkalamiz kelishib ishlasak yomon bo'lmaydi. Gabzan, bu kurdoşta şu dast. Var doğru, baduşan be mevarat. Raftan arasat. Gapir. Nima? Aytib qo'y. Men bilan hazillashmasin. Ha, kecha tunda bo'lgan. Ekspertiza xulosasi chiqishi bilan menga xabar berdi. Kecharman. Bugun esa bu. Yangi sindikat ustafini tan olmaganligi uchun uni yo'ldan olishgan ko'rinadi. Aniqki ular Shuhrat akani yo'qotish payida bo'lishadi.
Bular endi to'xtamay deganga o'xshaydi. Shu qadahni men O'zbekistonlik mehmonlar uchun ko'tarmoqchiman. Qadimda Qo'qon xonligi ko'p joylarda, Qozoq va Qirg'iz yerlarida shaharlar qurgan. Biz bir tan, bir jon bo'lib yashaganmiz. Kelinglar, qadimdan do'st bo'lgan otalarimiz uchun ichaylik. Afarin do'stim. Doim tasbih o'qirasiz, lekin namoz o'qimaysiz. Viski bilan chilimni sevasiz. Hammasi islomga zid. Barcha mamlakatlarda islom ekstremizmiga qarshi kurashlar ketyapti. Endi bizga Müslümançı niqabinin hacəti qalmadı. Bugün mən sizni yangi düzüm qayası bilən tanıştıraman. Gələcəkdə hər qanday mamləkətni demokratlar emas, sarmayador korçalonlar başqaradı. Qalaysiz janob Yusuf. Men Bekni jiyani bo'laman. Yusufni dachaga olib bor. Bir maza qilib dam olsin. Ana unga qo'ng'iroq qil. Bir ikkita oyimchalaridan jo'natsin. Salut, shef. Shundan. Ertalabdan yana ichib oldingmi, eshak? Og'aylarim bilan. Agar qoidamni unutgan bo'lsang, eslatib qo'yay. Meni uyimda, ofisimda ichilmaydi, chekilmaydi ham. Yana xato yurding, jami. Ikki tomonlama shoh va mot. Bu qanaqasi? Qoyil, jami. Juda aqllisan-da. Shu aqlim uchun menga katta pul to'laysiz-da. Ha, to'g'ri. Batır yine içi alıp işgal çıkardı. Hazır bari ben. Hop. Nima gap? Nima bo'ldi? Tentak jiyaningiz yana hunar ko'rsatibdi. Qo'yvor. Aytdim-ku qo'yvorasanla deb. Jiyaningizni bu yerdan tezroq olib keting. Xo'p. Arzanda jiyanimiz rosa pishibdi-ku, a? Uni qafasga tashlab kelaymi? Jami. Sen o'zingni hammadan aqlliman deb o'ylaysanmi? A? Bu nusxani ko'zimdan yo'qot. Bo'lmasa ertaga janozasini o'qishga to'g'ri keladi. Agar bilsang, sen bir chaqqaga ham arzimaysan. Bo'ldi, bo'ldi, Botir. Yur, ikkalamiz maza qilib ichamiz. Ha? Qani ketdik. Botir, sen bitta yugur deysan xolos. Botir, o'zing. Tushunding? Botir, qo'y keraksiz. Toy. Qo'yvor bo'latdan. Zo'r misan? Zo'r bo'lsang, kel yonimga.
Shora davlati bobongizning mol-mulklarini tortib olib, o'zlarini esa Xersonga surgun qilgan ekan. Ha, shunday. Birga ishlash vaqti keldi. Tushunmadim. Bizning jiddiy rejalarimiz bor. Bizning? Lekin rejangizga mening qanday aloqam bor? Siz bilan biz biznes imperiyamizni birlashtirsak, hamma bizga tiz cho'kadi. Bu nima deganingiz? Biz shunday qilsak, hammaga yaxshi bo'ladi, sizga ham. Menga? Ha, hammasi kelishib qo'yilgan. Chetdan katta pul keladi. Avval iqtisodni egallaymiz. Keyin asosiy maqsadga o'tamiz. Shuhrat ota, agar rozi bo'lsangiz, boshim osmonga yetardi. Maqsadga o'tamiz. Yana qanaqa fitna boshlading, Bahodir? Shuncha sharoit, shuncha erkinlik, xayr senga. Lekin bilib qo'y, men bu masalani shunday qoldirmayman. Hozir esa yo'qol bu yerdan. Hazilni tushunmas ekansiz. Qarib qopsiz. Yo'qol dedim senga. Cholni darhol yo'q qilish kerak. Uni imkoni yo'q. U yuqoridagilar nazaridagi odam. Sizga ishonib yanglishibman. Men cholni qanday to'xtatish yo'lini bilaman. Tog'a. Jamma hammaga shef xato qildi deb aytdi. U joyiz egallash payiga tushgan. Men orqali undan alamini olmoqchimisan? Bu iskirsizni yo'q qilmoqchi, tog'a. Хозяин нами недоволен. Мы стараемся. Мне не нужны пустые действия. Нам нужен результат. Время – это деньги. По-моему, вы забыли, что вы в Узбекистане. Ha. Nega odamlarimga uchramading? Ular seni aeroportda 4 soatdan beri kutib o'tirishibdi. Hammasi joyida. O'zing ularni yoniga bor yoki qayerdaligini ayt. Menga ortiqcha odami keragi yo'q. Bunaqada
işini barbot qilasan, Qaysar. Nima, menga ishonmayapsizmi? There is a package for you. From who? Do you remember you did a favor to someone? It was 10 years ago. Well, that person wants to help you now. You're leaving tomorrow. This is passport and tickets. Where? To Malaysia. Good luck. Siz kimsiz? O'zingni jinnilikka solma. Bugundan boshlab meni qo'l ostimda ishlaysan. Tur desam turasan. O'tir desam o'tirasan. Agar yana nozlanib hunar ko'rsatsang, joningni sug'urib olaman. How can I help you? Hey, excuse me. Didn't you see this one? No, sir. Maybe you remember now. Okay, I saw him. He was here 2 days ago. Bu dünyadan o'tganlar qaytib kelishmaydi. Sizga qanchalik og'irligini juda yaxshi bilaman. Agar yordam kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilavering. Rahmat, Bahodir aka. Canım. Sen ham yolg'izsan. Men ham yolg'izman. Kelamiz. Yo'q. Menga qara. Bilmasang bilib qo'y. Bu yerda faqat men aytganim bo'ladi.
اگر سر بول مسایتین چه؟ سس کندی اش بلن شغل نسس؟ ایش که ارزم میده. من خم میشم گرد کم. گرد کم؟ بونم دیگر اینگس. گاخده یوتمن، گاخده یوت قزمن. آها، توکل چی کن سزده؟ از اینگیز چی؟ من ایسا سودا ساتق اشلار بلن کلگم من. سز اید کندیک، گرد کم. ایشیز از ایزگی یاقده من؟ البته. بو دنیا ده، اگر پول اینگیز بولمسه، حیات دیشش مزمونیم بولمیده. شنده دیش اینگیز نبولگن ایدم. السلام علیکم داده. سلام علیکم سهر قزگینم. و علیکم السلام. اشترین خدای قزم. دیرلی یکم لنم کالده داده جان. تیز راک کرا خال بارا جانم. اویمز خوب لب کالده. خوب بولده داده جان. سزنی یخش کورم من. من هب قزل آغم. من هر قزل آغم. اشتر من. شخرات داده. من کلدم. بسته کتب دورم من. یخش علیشتر. حاضر شمن. نگه چال خالیم تریک. اوش پاید. oldilariga yordamchilar menga hisobot emas natija kerak men qo'rqyapman telefonimdagi narsa tarqalishini xohlamasan ishga kirish گزالم او 506 خانه ده ertaga uchar ekansiz-da. Ha. Qahva bergan edim. Your coffee, ma'am. Okay. Yes. Thank you. بس کنید کویمی بارین تیز را که چمس گره بیردن کایوکا که موزو نگی منو اولدرمخ چی بولده هیچ نرسانه چون میب من نگی سوالم گه جواب بیر میب سز گپرین جهلستی زکن بود جهلی مز این دنم اکلمان که تمز کایوکا ارتاقم که گه سز بلن بارمی من نگاره بیرده قالش خفلی ایشت من سز نتنمدم کم سز وای غاخچه کتیک شونده دوره برست ما؟ ای خدایم نمالر بوریب دوز سس کم سس تدبر کارم سس یا کی جاسوس ما؟ یاردم دیگه که خلاص کارم بولده ما؟ اشتا من نمه قزم حاضر قایرده ایلچی خانه بلن باولندم
Nima deyishdi? Politsiya Nigori yashagan joyda qon izlarini topishibdi. Yana uni xonasida mushlashish bo'lgan. Agar qizimga biror narsa bo'lsa, men o'zimni hech qachon kechirmayman. Alisher, bu yerdagi barcha tanishlarni oyoqqa turg'az. Xo'p bo'ladi. Bormi? Intan? Intan? Qimirlama! Iltimos o'ldirmang, o'g'ri emasmiz. Do'koningga ayt, og'zini o'chirsin. Ha, Jama, bu senmiding? Qaysi shamollar uchirdi seni bu yerlarga? Intan! Yaxshimisan, qadirdonim? Xonim, kechirasiz. Nima gaplar, Jama? Oldinga bir iltimos bilan kelgandim. Bekor bu ishga aralashibsan. Endi ular seni tinch qo'yishmaydi. Yusufni gapni ikki qilganlar shafqatsizlarcha jazolandi. Ha. To'g'ri aytasan. Bu yerdan tezroq chiqib ketishim kerak. Mayli. Ertaga sizlarni Singapur orqali chiqarib yuboraman. Ammo lekin bu o'yin menga juda qimmatga tushsa kerak, Jama. Rahmat. Hali rahmat aytishga erta. Bilasan, bu yaxshiligini hech qachon unutmayman. Hayot juda g'alatida. Ba'zan kim-kimga ishlashini bilmaysan. Mayli, yaxshi dam ol. Hammasi uchun rahmat, Intan. Nimalar deyapsan, Jama? Xayr. Kechirasan. Qiz shu yerda qoladi. Yana hazillashyapsizlarmi? Yo'q. Bu safar hammasi jiddiy. Uzr, shunaqa bo'lib qoldi. Seni ham sotib olishibdi-da. Bu dunyoda hamma sotiladi. Shunga majbur bo'ldim. Qiz uchun katta pul va'da qilishgan. Bilasan, oilam, farzandlarim bor. Men ham shu qiz uchun yarkam o'ynayapman. Sendan iltimos, buni qo'yib yubor. Senga Bahodir akadan salom. Yordam bering. Do'stingizni o'ldirib qo'yadi-ku. Siz kimsiz? Xonim, tezroq qochinglar. Jamshid aka. Jamani olib tezroq qochinglar. Bo'la qolinglar. Men uni ushlab turaman. Tezroq chopdik. Qo'rqali. Jarli bor ekan, sakraymiz. Men o'ta olmayman. O'ta olasiz. Sakradik.
Ular qochdi. Men orqaga qaytaman. Taklifimizni o'ylab ko'rdingizmi? Yo'q. Siz haqingizda tasavvurim boshqacha edi. Bir narsani tushuna olmayapman. Jiyaningiz chegaradan xo'sh noqonuniy mahsulotlarni o'tkazib turasan dedi. Buni nimasi tushunarsiz? Men bunaqa ishlarga qo'shilmayman. Otangiz bilan qanaqa katta ishlar qilganmiz? Unutdingizmi? Otam hech qachon vatanga xiyonat qilmagan. Tushunmadim. Meni gapimni hali hech kim ikki qilmagan. Uzr. Bugundan aloqalarimizni uzamiz. O'ylab ish qiling, yigit. Meni boshqa bezovta qilmanglar. Bu alfozda siz bilan uzoqqa bora olmaymiz. Bahodir Bek. Obidni qo'rqitib qo'y, tilini tiyib yursin. Aks holda chatoq bo'ladi. Tushundingmi? Bahodir aka, mana uni ko'rib bersangiz, yer masalasida tushunmayapman, xato deyishyapti. Keyin mana shu ish yuzasidan iltimos sizdan yuristingizga ayting, har qalay bu hokimiyat qarori tanishib chiqsin. Senga eshikni taqillatib kirishni o'rgatishmaganmi? Men jiddiy masala bo'yicha kirdim. Menga qara. Galstuk taqqaning bilan farosati yo'q bola ekansan. Tashqariga chiqib boshqa tanker. Hop, xo'jayin. Yuborgan narsam bilan tanishib chiqdingizmi? Bunga haqqingiz yo'q. Haqqimiz bor. Siz o'yin qoidalarini buzmang. Nimalar deyapsiz? Yana qanaqa o'yin? Qanaqa qoida? O'zingizni go'llikka solmang. Bu hujjat Obidni bizda katta qarzdorligi to'g'risida. Yo'g'iga nima qilish kerakligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Bu tuhmat-ku. Aytgancha, o'g'lingiz bormidi? O'g'limni aralashtirmang. Yoqimli ishtaha. Qizgilab yuryapti, qo'rqitib yubording-ku qizim. Dadajon. Men bora qolay. Sog' bo'ling. Rahmat, Xonjon. O'tir, o'tir bolam. O'tiring. Tanchalik sog'mi? Tashvishlanmaydi, dadajon. Hammasi yaxshi. Qaytib keldim-ku. Sendan juda xavotir oldim. Ishlarim joyida. Oyijon, o'g'lim. Multfilm ko'rgan boramiz.
Ha, boramiz. Unda ketdik. Все готово. Теперь можете начинать. Мы стараемся. Если за месяц не успеете, пеняйте на себя. А почему такая спешка? Вы получили большую финансовую поддержку. Взамен вы обещали нам золотые горы. Знаю. Дайте мне еще... Нет. У нас нет времени ждать. Nega jiyanim bergan hujjatlarga qo'l qo'ymading? O'g'lim qani? Xavotir olma. U xavfsiz joyda. Men o'qib chiqdim. Bu ishlaringiz ertaga menga qimmatga tushadi. Arizamni yozib ishdan bo'shayman. Mendan nima istaysiz o'zi? Jonim, o'zingni bos. Bu qiliqlaring menga yoqmayapti. Ikkimiz bir qayiqdamiz. Cho'kib ketishimizni xohlamassan? Navbatchilik qismi ishladi. Alo, gapiring. Biror nima bo'ldimi? Alo. Hozirgina shu raqamda navbatchilik qismiga qo'ng'iroq bo'ldi. Biror muammo bormi? Zarurat bo'lsa xodimlarimizni jo'natamiz. Alo, nega javob bermayapsiz? Alo, gapiring. Aftinga qara. Qachongacha ichasan? Davringizda yayrayapman-da, tog'ajonim. Nari turay. Sasib ketibsan-ku. Eshak. Sendan umidlarim katta edi. Dilshod. Labay xo'jayin. Mana buni ko'zimdan yo'qot. Sizga qarshi chiqib, boshqa unga quymagin. Hammasini o'zim yo'q qilaman. Qo'yvoring. Qo'yvor. Bormisiz, qayerlarda yuribsiz? Odamlaringiz safini tozalab, yaroqsiz hamkorlarni yo'qoting. Nega birdan bunday qaror? Mana shu suyukli jiyaningiz ko'cha-ko'yda aljirab, sizni siringizni ochib yuribdi. Uni yo'qoting. Nimalar deyapsiz? Axir u meni jiyanim. Bilaman. Agar bu ishni siz qilmasangiz. Qudrat. Uzr yig'ilishda edim. Nima gap, tinchlikmi? Senga aytadigan muhim gapim bor. Thank you.
Nega bu yerga keldik? Har safar yodgorlik ostiga gul qo'yib, keyin mehmonxonaga jo'naymiz. Bu marosimni nima hojati bor? Dodaning otalari Leningrad himoyasida halok bo'lgan. U mana shu birodarlik qabristoniga dafn etilgan. İlk müstakil bo'lgan chog'larimizda O'zbekistonda ko'p fabrika va zavodlar yopilib ketgan edi. Deyarli barcha talabdagi mahsulotlar chet eldan keltirilardi. Ha. Bundan xabarim bor. Bugun esa O'zbekistonda tadbirkorlarga katta imkoniyatlar berilyapti. Men ham faxrlanishim mumkin. Bizning kompaniyamizda malakali, yaxshi mutaxassis o'zbeklar ishlaydi. Agar bizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ysak, ular oilasi bilan o'z yurtida yashab, xotirjam ishlagan bo'lardi. Bilasiz, biz o'zbeklar oilaparvar millatmiz. Bizda esa ayollar bola tug'ishdan qo'rqishadi. Sizlardan o'rganadigan narsalarimiz ham bor. Aytgancha, men direktorlar kengashiga sizni tavsiya qildim. Ertaga ular bilan uchrashasiz. Minnatdorman. Afsuski, o'zim qatnasha olmayman. Moskvaga uchaman. Xo'p, yaxshi borib keling. Shohrat aka, agar biznesning kelajagi bo'lmasa, uni biznesligi qolmaydi. Yo gapim noto'g'rimi? Siz haqsiz. Biz eski qadrdonlarmiz. Eng asosiysi oramizdagi oqibatimiz yo'qolmasligi kerak. Oqibat ham pulni kuchi bilan ishlab turiladigan bir vosita xolos. Bizni xavotirga solayotgan narsa farzandlarimiz. Seulda 2 oy oldin Alekseyning o'g'liga suiqasd uyushtirishdi. Uni Daniladan boshqa merosxo'ri yo'q edi. Hammamiz bilamiz farzand dog'i qanchalar og'irligini. Alekseyning o'zi ham bu falokatni ko'tara olmay o'lib ketdi. Bu ishlarning ortida sizni hamkorlaringizdan birini qo'li bor deyishdi. Meni qizimni hayotiga ham suiqasd qilishdi. Hamkorlarimizning o'limi bizga urush e'lon qilinganini bildiradi. Unda ularni to'xtatish kerak. Aks holda bu qismat barchamizni ta'qib qilishi mumkin. Bu ishlarning ortida kimlar turganligi borasida o'zimni taxminlarim bor.
Nega biz bilan kelganingni eshitdim. Lekin bu yerda hech qanday xavf ko'rmayapman. Xavf. Uzoq yoki yaqin joyni tanlamaydi. Eshitaman Sergey Vasilyevich. Xayrli kun. Bir soatdan keyin yaxshi, aytgan joyingizga yetib boraman. Hazır. Ertaga o'zim seni parkka olib boraman, xo'pmi? Bo'pti, xayr qizim. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Bitta restoran sendan. Shunga-ya? Hazillashayman. O'rta polkovnik, bu kurini o'limi Qozog'istondagi uyushtirilgan jinoyatga o'xshayapti. Meni bir narsa o'ylantiryapti. Arslon tepa uchun ishlardi. Uni o'limi kimga kerak ekan? Kerak emas joyga burnini tiqqan bo'lsa kerak. Shundaymi? Chunki jinoyat juda puxta o'ylab chiqilgan. Bu oldin haqiqiy kalla kesar bo'lgan ekan. Ha, katta jinoyatchidan yirik biznesmenga aylangan. Boha aloqaga chiqyapti. Xo'sh. Qariya juda ko'p gapirib yubordi. Eshitib ko'ring. Xorijdagi hamkorlarimiz bizdan norozi. Biz sovg'ani yetkazib qo'yamiz. Siz esa janozasiga borasiz. To'xta, orqaga qaytar. Biz sovg'ani yetkazib qo'yamiz. Siz esa janozasiga borasiz. Qanday og'ir kunlarni boshdan kechirmadik. Sovet tizimini qulashdan tortib, to dunyo iqtisodiy inqirozigacha. Biznes ishonchga quriladi, Shuhrat Davronovich. Biz doimo siz bilan qalban yaqin bo'lganmiz. Ha. Hammasi uchun rahmat. Sizni Toshkentda kutaman. Kelishdik. Tez orada ko'rishamiz. Safaringiz bexatar bo'lsin. Xayr. Safarimiz juda ham unumli o'tdi, sher. Bu safar emas. Tarixiy voqea doda. Mana buni chinakamiga bayram desa bo'ladi. Anishimi bilan til topishdimmi? Uni ko'ndirdim. Tez orada hamkorlari bilan ortimizdan yetib boradi. Barakalla, sher. Ha, aytgancha bankdan qo'ng'iroq qilishdi. Hammasi hal bo'ldi. Juda yaxshisiz. Чего они хотят? Что за чёрт? Дота енгашин! В
Alışır. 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 İkisi ham bahane adamları. Nigoraga qilingan hujumda ham uni qo'li borga o'xshaydi. Bu hujumdan maqsad nima? Hamma javob jamadi. Eshitaman. Assalomu alaykum, Shirat Davronovich. Va alaykum assalom. Sizdan Shodiy Bahodir haqida so'ramoqchi edim. Kechir. Men qariyani kechir. O'g'lim Alisher. Chaqirtiribsiz, nima gap? U keldi. Kim? Jama. Tushunmadim. Uni yo'q qilish kerak. Faqat isi chiqmasin. Tez orada xabar olasiz. Menga manzilini bering. Yigitlarim o'zlari chiqishadi senga. Senda gapim bor edi. Nega bu yerga keldingiz? Yana eski ishini boshlabsan. Ehtiyot bo'l. Endi ayamayman. Ketishingiz mumkin. Odamlar bor. Otilmasin.
Dosh mashinada. Qo'lingni oynaga qo'y. Qimirlama, to'g'ri tur. Oyoqlaringni och. Qimirlama. Toza. Sizda ham toza. Qo'yvorlaring. Meni kimligimni bilasanlarmi? Juda yaxshi bilamiz. Olib ketinglar. Ketdik. Endi qanday ko'rsatmalar bo'ladi? Reja barbod bo'ldi. Lekin bu yengildik degani emas. Islom parastlarni ishga solamizmi? Yo'q. Hozir ularga butun dunyo qarshi. Jamoani vaqtincha tarqatib yuboring. Bahodirbekka tegishli hamma hujjatlarni yoqib yuboring. Bajaramiz. Bizdan xabar kuting. Tez orada qaytib kelamiz. Xayr. Bekorga chiranyapsan, Qodirov. Sen hech qachon general bo'la olmaysan. Balkim. Chol bilan oramizdagi munosabat buzilganini bilarding. Bu tuhmatlaring uchun hali javob berasan, polkovnik. Sobirovning o'limichi? Otasi qadirdonim edi. Bechorani o'ldirib ketishibdi deb eshitdim. Guvohni olib kiring. Сколько раз я вам говорил? Зачем вы опять пришли? Всех наших партнеров закрыли. Сейчас же уходите. Не бойтесь. Со мной нету хвостов. Вы не оправдали нашего доверия. За все, что вы сделали, будете отвечать головой. Что теперь будет? Xo'sh gapiramizmi? Men beklar avlodidanman. Sen kimsan? Nimanga bekman deb gerdiyasan? Biz tanlagan yo'limizdan qaytmaymiz. Hali hammangni teringa somon tiqamiz. Sen ishongan odamlaring allaqachon teringa somon tiqib bo'lishdi. Tinchlikmi? Nega chaqirdingiz? Siz meni zolimlardan qutqardingiz. Iltimos, meni o'zingiz bilan olib keting. Men bilan ketsangiz, baxtsiz bo'lasiz. Aksincha, sizda himoyachisi bor ayol baxtiyor bo'ladi. Shunday bo'lishi mumkin edi. Ammo baxtga qarshi men adashganman. Qismatimiz bir xil ekan. Sizni ham Bahodir aka o'z domiga tortibdi-da. Yo'q. Men o'zim rozi bo'ldim. Demak, Bahodir sizni ham. Ha. Haqiqat achiq, yolg'on esa shirin bo'ladi. Qilgan ishlaringiz uchun keyin afsuslanmaysizmi? Meni qonunimda ba'zi narsalar muhokama qilinmaydi. Lekin hammasi o'zingiz qo'lingizda-ku.
20 yıl oldun. Yaxshi ko'rgan insonim meni tashlab ketgan. Nega? Va'da berib, ustidan chiqmadim. Bitta qotgan nonga zor bo'lib o'sganim uchun o'zimga so'z berganman. Oilam hech qachon hech narsaga muhtoj bo'lmaydi deb. Unda nega ketib qoldi? Chunki unga xiyonat qildim. Unga shirin hayotiga, orzusiga xiyonat qildim. Umrimning yarmi qamoqda o'tib ketdi. U meni kutib charchadi. Eng yomoni bilasizmi nima? Yaxshi ko'rgan odamingizni ko'ngli qolishi. Keyin mehrini qozonish qiyin ekan. Kechirasiz. Eshitaman. Sizni tushundim. Dünyadan qaytib keldingmi? Ha. Sendeki ifloslardan bu dunyoni tozalash uchun qaytib keldim. Agar meni qo'yib yuborsang, men seni pulga ko'mib tashlayman. Rostanmi? Ha. Qancha bermoqchisan? Og'zingga siqqanicha. Iflos pullaring bilan meni sotmoqchimiding? Endi sen meni yaxshilab eshit. Bu yurtda nomus bilan g'urur hech qachon hech qanaqa pulga sotilmaydi. Meni kulgimni qistatma. Qahramon bo'lmoqchimisan? Mumkin mi? Ke. O'rtoq polkovnik, bir narsani so'ramoqchiman. Qachon jamani qidiruvga e'lon qilamiz? Qachon kallangni ishlatasan? A?
eshitaman. Sindikatga sen ham aloqang borligi aniqlandi. O'zing kelsang yengil bo'ladi. Aks holda seni yopishimga to'g'ri keladi. Donoman deb urinma, nodonliging bilingay. Oshnoman deb lofuma, shaytonliging bilingay. Ushlab tur qo'lda tor, bo'ldim demasan ayol.